Welcome to Tajikistan. No pictures. Hozir Samarqanddan Panjkentga kesib o'tdik. Где-то 1 soat vaqt oldi chunki kunning bu vaqtida turistlar oqimi ancha ko'p bo'ladi. O'tgan safar o'tganimda 20 minutda o'zi o'tib ketgandi. Hozir mashinaga o'tirib Panjkent bozoriga yo'l olamiz. Bu yerda bozorlik qilib, obed qilib, keyin Seven Lakes Haftko'lga jo'naymiz. Mana bu примерно Tojikistonning boshlanishi. Мы начали с города Интересно, красиво. Машина тоже. Наши друзья. Tojikistonda bizni kutib olgan akamiz tojikcha gaplashadi. Ruschani ozmoz aralashtirsak bo'ladi. Hey there, Raf. Sheriklarimiz Tajikistan. How you feeling? Sheriklarimiz inglizcha. Amazing. Yeah. What you got for Shuning uchun today? aralash. Qayerda to'g'ri kelsa o'sha so'zni ishlatib ketaveramiz. Yeah, some egg and cheese hamsa. Odatda men o'zbekcha ishlatish ko'raman. Yeah, have you tried a samsa? They have never had a samsa. Hamma joyda bor. Buxoro taomlari, oshxonasi. Bozordagi oshxona. Mana sheriklarni topib olishim kerak. Tak. Hamma sheriklar. Tojikistonda bozor bo'ladi. Chunki o'zimizdagi bozorlar bilan tipichniy juda ham o'xshaydi. Chorsu bozoriga tushganday bo'lasiz. Почти как в Чорсу. Почти. Что ж. Это сколько стоит? В килограмм. Ду saat, як saat. Bozordan somsa, shashlik, chalob, salat falan oldik. Yedik to'g'ri, o'sha yerda keyin meva-cheva sotib oldik, banan, uzum, nok, shaftoli, quruq mevalar, xullas kalom. Yomon emas, narxlari deyarli bir xil, sal arzon demasa. Endi yo'lga tushamiz, xudo xolasa 2 soat u 15 minut ketamiz to birinchi ko'lgacha. Bu hammasi bugun bozor bo'lgani uchun, yakshanba kuni bo'lgani uchun bizda bozor kuni deyiladi. Bozorga kelishgan yaqin atrofdagi qishloqlardan bozorlik tugatib, bozorlik qilib uyiga qaytishadi. Shu bilan bir hafta chiqishmasa kerak ko'pchiligi. Like neutral position about the food in Panjkent. What do you think about the food? Be neutral. Be objective. Is super tender. Okay. And super soft. When you take it out of the skewer, it just breaks into many pieces. Wow, it's The great. milk in the buttermilk was so fresh and so refreshing. Wow. I loved it. And what about you? Buttermilk. Oh, the buttermilk so good. But the egg after, you should not mix. You should not mix. Do you feel already about the consequence? But soon. Okay. Xullas, men bu yigit sut bilan tuxumni qo'shdi, chalob bilan tuxumni qo'shib yedi. Endi mazasi qochyapti o'sha. Bu yigitga go'sht rosa yoqibdi, chalob ham ikkalasi ham juda yangi. Xullas, ovqatni yaxshi deyapti. Rahmat. Bular ikkalasi ham bittasi Fransiyadan, bittasi Hindistondan. Men Toshkent. Men Samarqanddan. Xullas. Shunaqa.
Hayot mana shunaqa manzaralar uchun ham yashashga arziydi, menimcha. Kamerada to'liq yetkazib berish qiyin, lekin bu ko'rinish, bu manzaralar nihoyatda ajoyib, nihoyatda chiroyli. Aytishingiz mumkin hamma joyda bir xil tog', lekin bu boshqacha tog'. Umuman boshqacha. Odamlar, mentalitet, hammasi boshqacha. Va men uchun yangi hammasi. Где-то после 20 километров начинается вот такая не очень, скажем так, хорошая дорога до самого конца. Hozir Kosa-Tarosh qishlog'idan o'tib ketyapmiz. Bu yerda o'sha kosa, sopol kosalar vaqtida ishlab chiqargan, endi shu o'shanga ixtisoslashgan qishloq bo'lgani uchun nomi ham o'shandan kelib chiqqan holda Kosa-Tarosh. Filmanдар. Фильмандар. Что это означает? Можете на таджикском говорить? У меня есть друзья. Фильмандар. Шодаги. Махкам шодаги. Ага. Андар? Фильмандар. Фильмандар. Filbandar. Banдар. Bandargoh. Bandargoh. Filbandar. Bandargoh. Mahkam qishloq. Mahkam qishloq. Mana Filmandar degani, Filbandar degani. Shu filni ham to'xtatib qoladigan darajada mahkam qishloq degani ekan. Jiddiy ham anaqa tipichniy, juda ham o'sha eski davrlarni eslatvoradigan anaqa ko'chalar, odamlar, uylar. Bunaqasini Gilonga borganimda ko'rganman masalan. Gilonda ham juda o'xshash shunaqa. Boshqacha tojiki matbuot, matlubot. Kosa-Tarosh, Ba'di Xayr, xush omading. Wow. Mog'yon qishlog'idan o'tib ketdik. O'zimizdagi Makiyon degan so'zga yaqinroq. Albatta, qarshi to'g'riga o'tib ketdilar xullas, Mog'yonga burilmaydi. Mana bu tilla zavod. Bilmayman, endi rasm videoga olish mumkinmi yo'qmi, xullas. Mana shu yerda tilla ishlab chiqarilar ekan. Ishlab chiqarilmas, qazib olinar ekan. Shin qishlog'idan o'tyapmiz.
o'sha Yettiko'lga borishdagi eng oxirgi qishloqlardan biri. Bundan keyin jamoada qishloqqa kelar ekan. Xudo xolasa ungacha ham 10 kilometrcha qoldi. So soon we're gonna meet our first lake, and after that we're also gonna take some hiking or with car until the second lake, and from that we will definitely start our like full hiking mode. So there is waterfall, kind of small waterfalls, and that's beautiful. Hop, bizda hademay birinchi ko'lni ko'ramiz. Birinchi ko'l bilan ikkinchi ko'l orasi 10 kilometrcha chiqadi. Soat 3 bo'layotganini hisobga olgan holda biz birinchi ko'ldan ikkinchi ko'lgacha peshkom bormaslikka qaror qildik. Wow, buni chiroyliligini qarang. Birinchi ko'ldan ikkinchi ko'lgacha ham mashinada boramiz. Ikkinchi ko'ldan to 4-ko'lgacha. Wow, 4-ko'lgacha peshkom. Böyle nemiş ya? Ha, yosh bolalar. Qaroqchilar bizni poylab turibdi. Agar peshkom yursak, bizdan pul talab qiladi bular. Aytishlaricha, eli cho'ponlardir. Kim biladi siz? Birinchi ko'lga yetib keldik, xudo xolasa. Bu ana mashinalar. Michigan birinchi ko'l aytilishi. Nima uchun Michigan deb ataladi? Michigan. O'zbekchada ham shunga o'xshash so'z bor. Michigan degani bu kiprik. Kiprik ma'nosida ham ishlatiladi. Mana bu ko'rsangiz, suvning rangi sal boshqacha, ham chetlarda. Xuddi ko'z bilan kiprikdek. O'sha yerlarda mana bu har xil minerallar tog'dan keladigan minerallar hisobiga qirg'oqlarda rangi boshqacha bo'lgani uchun bu Michigan deb ataladi. Birinchi ko'l katta ko'llardan bittasi, nihoyatda chiroyli, nihoyatda go'zal va juda ham salqin. Yigitlar, suv qalay ekan? Yaxshimi, yomonmi? Yaxshi cho'milsa bo'ladimi? Cho'milsa bo'ladimi? Можно купаться? Do you want to swim? It's a bit cold. You want to try? Yeah, that's what we came here for. What? Okay, let's try. Biz cho'milamiz hozir. Take some like 2 or Video. 3 only video, and just we're gonna jump into the first lake and to feel the water. Let's see. Jump from here. You can jump from there as well. Okay. Suvga tushib chiqdim. Unchalik ham sovuq emas. Unchalik issiq emas, lekin suyataki tog'dagi qorlarning erishidan paydo bo'lgan muzday suv. Cho'milsa bo'ladi har holda. Tomoshabinlar. Not cold. Okay. Not cold. Ronaldo or Messi? Mazzami? Ronaldo. Hech narsa qilmaydi. Ismingiz kim? Ismingiz kim? Handiyor. Xandiyor. Qaysi qishloqda yashaysiz? Raknaga. Sarnikor. Har kuni kelasizlar. Raknaga. Raknaga. Rashna. Rashnai poyon. Bale. Har kuni kelasizlar bu yerga. Dang taşıydı. O'rganib qolgansizlarmi shu sovuqqa? Qoyil. Chuqurligi necha metr? Eng chuqur joylarda? 45. 45 metrgachami? Wow. Yapshiku. Alo. Qo'ying. Rahmat. 45 metr chuqur ekan. Eng chuqur joy. Oho. Michigan.
samsa. Birinchi ko'ldan o'tdik. Ikkinchi ko'l tomon mashinada ketmoqdamiz hozir. Xudo xolasa 10 kilometrcha yo'ldan keyin ikkinchi ko'lda uchratamiz. Birinchi ko'l bizga yoqdi. Cho'milib ham ko'rdik. Soya ko'li, ikkinchi ko'l. Nima uchun soya deb ataladi? Sababi mana bu tog'lar doim bunga soya tashlab turadi, quyosh kam tushadi. Shuni hisobiga bu ko'l ancha muzdek va nomi ham o'sha soya tushib turgani uchun soya deb atalgan. Endi mahalliy aholi soya deyishadi. Bundan keyin keladigan ko'limiz Xushyor deyiladi. Ungacha hali biz ancha yuramiz. Qaydansiz o'zingiz? O'zingiz qaydansiz? 7-chi ko'l, Hazorchashmami? Mana shu eshakda yetib bora olasizmi? Qancha vaqtda? 3 soat. 3 soat. 3 soat. O'zi qayerdan kelyapsiz? O'zi bozordan kelyapman. Ha. O'sha ana Panjakentdagi bozormi? Qancha vaqtda yetib kelsa bo'ladi? Peshkom taxminan. Agar men peshkom chiqadigan bo'lsam. 7-8 soat. 7-8 soatda bemalol Hazorchashmaga kelsa bo'ladi. Xo'p. Qo'y. Uchinchi ko'l. Yaqinlashyapmiz. Nima? Faqat bizdami kamchiliklar? Mana hamma joyda qurilish suvni oldiga slagalar sukaslar. Sea breeze. Mana bular ham ko'lning oldiga katta qurilish qilyapti. Bularda ham o'sha kanalizatsiya muammo bo'lsa kerak. Kim biladi deysiz? Xushyor ko'li. Xushyor ko'lining kelib chiqishi bu atrofda, bu tog'larda juda bir xavfli va zaharli bo'lgan ilonlarning ko'p bo'lgani tufayli Xushyor deb atalgan. Nimaiki, bu yerga kelgan vaqtda xushyorroq bo'lish kerak, ogoh bo'lish kerak ilonlardan. Oson, ha? Eslab qolish. Ko'li Xushyor. Aytganimdek, Xushyor ko'li. Nihoyatda chiroyli, nihoyatda go'zal. I feel so alive here. Yana bitta narsani eslatib o'tishni joiz ko'rdim. Umuman Panjkent bozoridan bu yoqqa peshkom yurishingiz mumkin agar kuchingiz yetsa. 7-8 soat vaqt oladi. Mahalliy aholining aytishi bo'yicha biz birinchi ko'lgacha, ikkinchi ko'lgacha hatto mashinada kelib qolganiga davom ettiryapmiz. Adashib qolish rosa qiyin. Deyarli imkonsiz. O'sha mashinani yo'li bo'ylab va ko'l bo'ylab ketaversangiz 7-chi ko'lgacha olib boradi. To'rtinchi ko'l. Nofin ko'li. Va tog'lar doimgidek. Bulutlar aniqda bizni guest house'imiz, mehmonxonamiz, to'g'ri aytganda o'zbekchasiga. O'shanga qarab yo'l oldik.
Hech qanaqa filtrsiz video. Suvni rangiga e'tibor bering. Ko'k. Va tip-tiniq. Yo'l ham yomon emas. Oddiy mashinada ham kelsa bo'ladi. Yo'l tanlamas mashinalarga unchalik ham men ehtiyoj sezmadim, to'g'risini aytsam. Hozircha. Bizning xonamiz 3 kishilik Muslim. Juda ham yaxshi yigit. Rosa yordam berdi bizga telefon bilan pechka, o'sha qishda isitish uchun. Ko'rinish yomon emas. Ko'l ko'rinmaydi-yu, lekin chiroyli, juda ham anaqa kozi deydi-ku. Marg'uzor ko'llarda kech tushyapti. Shom tushyapti to'g'rirog'i. Odam ko'p. Mana shu uyga bugun 40 ta mehmon kelgan ekan. Uyda egalari tinmay xizmat qilyapti. Meniki 3-etajda. Bolaxonada. Bolalar 2-etaj. Bir. Kechki ovqat. Mehmon uyi rosa ham yaxshi joyda joylashgan. Sharoitlari ham juda ham yaxshi, adashmasam summasi ham $17 odam boshiga. Agar shanba yakshanba bo'lsa, agar oddiy kunlar bo'ladigan bo'lsa, ish kunlari ancha arzon. Undan ham ko'ra mana shunaqa sivilizatsiyadan yiroqda, lekin hamma sharoitlari bor joy. Bundan tashqari boshqa biz turgani Jumaboy Guest House mehmon uyi deb ataladi. Boshqa mehmon uylari ham ko'p, boshqalari ham sharoitlari yaxshigina. Shunaqasiga borsa suv nima yo'qda. Уже ancha sovuq tushib qolgan, между прочим. Good. What a shame. You didn't call me and went to the swimming. Oh, Yeah? you were asleep. We thought you were sleeping. Oh, no. Tomorrow morning, man. Tomorrow morning. We'll First do thing in the morning. dip. Okay. Let's go for the dinner. Dinner Yeah. 7:30. We told But, Muslim. okay. He was waiting for us. What time is it now? It's already 7:13. 1:03. Oh, I want to climb through that mountains. I don't know how much time. How much time How much will it take? after Yeah, dinner? after dinner, during the night, with wolves and leopards, snow leopards. Snow Yeah. leopards. Lots of snow leopards. Might be, That mountain looks amazing. of course. Yeah. Is there a name? I should check. I'm not sure. But this place, you know, it remembers to me my own country side, like I mean own village. It's kind of really beautiful and unique, authentic place. Do you still have family in your village? I spent my childhood. I Do you grew still up. have family there or no? No. Tong sahardan biz boshladik 5-ko'lga qarab yurishni. Xudo xolasa bugun 15 kilometr yurishni mo'ljallaganmiz bir tomonga. Kimdir qaytyapti o'zi. Aytdim-ku. Shoh tezga sovoradi.
Познакомились с Абдурахманом, который живет в этой местности. Он сказал, что ему 33 года, но на самом деле выглядит как 24 года. Мои друзья Рафаэль и Таниш были очень удивлены от этого. Длина этого Нофина озера оказывается 5 километров. В самом начале я думал, это всего лишь 2 километра. I thought that it was only 2 kilometers or more, but it seems like it's already 5 kilometers. So from one side to another side. Yeah, it's You insane. said it was can't be more than 2. I said it's 2. No, In the no, different no. corner. No. Yeah, It seems like no more than corners 5 when you kilometers. Put numbers to Actually, yeah. And здесь в Нофине живет всего лишь 300 человек, все родственники друг друга знают. So, Абдурахман каждый день почти плавает на этой озере. И зимой тоже это как бы горячим, просто горячий. Где-то 15 градусов, но не больше. Как-то можно и зимой. He speaks only in Russian, in Tajik, so if you wanna ask, I can be your translator so far. Просто So, раньше не учил английский. ага. Я А. могу почитать все, могу. Просто не могу разговаривать. А чем вообще занимаются люди здесь? Кроме того, вот взрослые, понятно, едут в Россию, зарабатывают, а вообще женщины, а как насчет туризма вообще здесь? Хорошо развивается? Да, конечно. Ага. Мы гости очень любим, уважаем, Мгм. как свои страны. Как у нас, да, как в Узбекистане тоже. А с каждым годом становится больше и больше гостей. Вот, да. А когда все это началось? Где-то 8 лет назад Я или? не знаю. Ага. Давно здесь. Давно много гостей. Да. Ага. Вот После 10 лет назад, наверное, побольше стало. потому что у нас раньше с Самаркандом граница была не так уж хорошо, потому когда после того открыли, это стало больше больше туристов, стало, да. потому что это недалеко от Самарканда. Круто. Анна, успехов вам, удачи. Окей. Thank you, спасибо. Рахмат и калам. Всего доброго. Take care. До свидания. Телеграм, Инстаграм, Да, давайте поменяемся телеграммом. Messi. Assalom. You, Ronaldo or Messi? Ronaldo. Oting nima sani? Isming kim? Assalomu alaykum. Mustafa. Sanikichi? Father. Father. Rafael. Here. Rafael. Tanish. Yoshi nechida? Mohammed. Yoshi nechida? Muhammad. Yoshi nechida? Nima qilyapsan? Nag'izmi shumi? Oh, boshqa so'zlar esimdan chiqib ketgan tojikchada. Hay. Xush omading. Scissors, paper, stop. Oh, you cut me. Okay. You should give something. Scissors, paper, stop. Scissors, paper, stop. Oh! Scissors, paper, stop. Alright. Scissors, paper, stop. Oh. Dude, I will listen to your footage. Yeah. Okay. Hey guys. Squat down though. Tog'lik xalq juda pragmatичный bo'ladi-da. Uylarni ham o'shanga moslab quradi menimcha, o'sha paxsadan, loydan, ja unaqa hashamatga e'tibor bermasdan asosiysi o'sha qaysi funksiyaga yo'naltirilgan bo'lsa, o'sha funksiyani a'lo darajada bajara olish kerak. Bu yer Farhod qishlog'i ekan. Nofindan o'tgandan keyin hali 5-ko'lga yetmadik. Xudo xolasa 300-400 metrdan keyin 5-ko'l ham chiqib keladi. Assalomu alaykum.
Salom. Isming nima sani? Isming kim? Ism. Ot. Sen. Как зовут? Курбанмурат. Курбанмурат. Как будет на таджикском? Как зовут? Таджик. Да. На таджикском как зовут? Ya. Mana 5-ko'lga ham yetib keldik. Xudo xolasa unchalik katta emas. Dey. Odamlar ham juda bu yerga ko'p kelmaydi, asosan mahalliy aholi uchun qulayroq. Assalomu alaykum. Ko'la xo'rdak. What country you? New York. What's your name? Spanish. Anas. Nice to meet you. What's your name? Abdul. Abdul. Nice to meet you. Nice to meet you. What's your name? Spanish. How old are you? 27. I'm Englishman in New York. Bizni hamrohlar qo'lga tushdi. Endi chiqib ketish qiyin otdan. Aka, это свадьба или просто ну такой? Свадьба. Это свадьба, да? Перед свадьбой. Перед свадьбой. фотосессия. Ну, у нас тоже есть такой в Фотосессия. Самарканде, да. Красиво. А где вы вообще празднуете свадьбу? Ну, такой большой вечер или что-то там? В Панджикенте или здесь? Не, в Панджикенте. В Панджикенте? Да. Здесь только для фотографии. Ресторан, Да. только фотосессия. Даже люди из Нофун или вот следующий кишлак, как называется? Порт, да? Падрут тоже, они тоже отмечают свои свадьбы в Панджикенте, да? Там Туйхона или что-то подобное. أنا قشلوق طولتها من جبل يعني أشعار إنه А, إنه على الجورد агора. جورد بيجكين Ага. إنه جورد بيجكين فوتوسيسيا بينجا عندك Aha. تو أنا إنجي قشلوق تو أخذ قشلوق بشو تو إنجا А, إنجي فوتوسيسيا ناس إنه صار نفر المالبان وياه to'yda ustidan chiqdik. To'yda fotosessiyani o'sha ko'l ustida qilar ekan. Mana niña vio? Yeah, man. Eng chiroyli ko'l. Barguzor ko'l. Четкий. Так, он так поза, поза. Треба махать. Oh, muzday.
Tog'ni kesganiga qarang. Shuni kesib yuborgan. Hops. It was fear around. Fear. Yeah. Spiders, heights, the ocean. I used to be scared of snakes, Yeah. but now not so much. Something to be said about knowing how to learn, and I really got it now. Oh, you became a better learner? Yeah, for sure. Oh, yeah. Oh, it's part of the challenge, though. 16. Yeah. But, you know, they tell you about it, like, you remember? Yeah. Parts of that were not. Yeah. Look at us, though. We're finishing to this. Wow. Qishloqni qarasin. Wow. Ko'l ancha anaqa pasayib ketibdi mana. Odamlar ham eshakda yuribdi. Bu yerlar avval ko'l bo'lganda. Ana qarasangiz chiziqni ko'rish mumkin liniyani. Suv ko'p bo'lgan yozda. Hozir suvda eng pasaygan vaqti. Shunga molguzor ko'li ham pasayibdi, lekin juda nihoyatda chiroyli qishloq. Odam muncha ko'p emas menimcha, 100 ta xo'jalik ham chiqmasa kerak. Marg'uzor qishloqdan o'tyapmiz. Yana bir yigitni ko'rib gaplashdim. 100 ta 200 tacha odam yashaydi deydi. Ну, электричество bor. Hamma условиялар bor. Ну, неплохо. Ko'l yaqin, suv, ну, otlar, tog'. Baxtli hayot uchun hamma narsa bor. Oddiy qishloq. Ajoyib. Nima deb o'ylaysizlar? Nega buni latta o'rab qo'ygan? To'g'risi bilmadim. Sovuqdan himoya qilish uchunmikin balki. Xayolimga kelgan narsa o'sha. Bo'ldi. Yoki yana nimadir. Sinch davomimiz. Boshqa olishgan. Ne? Rahatlanan. Odam shunday otilib chiqayotgan suv. Buni go'zalligini qarang.
7-ko'lga yaqinlashdik. Odamlar Sparkda chiqib kelgan shu yergacha. Bo'lmasa, bu mashina sal yo'q bo'lishi mumkin. Atak Cobalt Nexia bemalol chiqib keladi. Bu o'zi eng qiyin joyida. Yettinchi oxirgi ko'lga yaqinlashmoqdamiz. Hazar chashma deb ataladi. Minglab o'sha chashma buloqlardan suv tushgani uchun va eng chiroyli ko'llardan biri hisoblanadi. Agar ba'zilar Marguzor, ba'zilar Hazar chashmani eng chiroyli ko'l deb hisoblashadi. Uzoqdan ko'rishingiz mumkin. Keng bir zangori jilolanib turgan tiniq ko'l. Bilmadim, tushunilsa bo'lardim. Assalomu alaykum. Nag'izmi Ahmad? Marhamat. Oxirgi ko'l. Hi. Hello. Assalomu alaykum. Mana tugatib ham oldik. Hali tugagani yo'q. Har holda boshqa ko'l yo'q-da. Bundan boshqa ko'l. Menga eng yoqqan tomoni bu yerga mashinada ketsa bo'ladi. Samarqanddan unchalik ham uzoq emas. 3 soat atrofida menimcha. Oxirgi ko'lgacha 3 soat vaqt ketadi. Mashinani yaxshi haydasa. Bunaqa qiyin emas. Keyin odamlar juda anaqa xushmuomala, ochiq ko'ngil. O'zbekchani tushunadi. Mashina bizni kutishga sabri yetmabdi. Orqamizdan ketdi 7-ko'lgacha. Bizga emas-da bu. Endi qaytishda tezda qaytib olamiz. Bir zumda. Birinchi guest house ga, mehmon uyiga borib narsalarni olamiz. Shundan qaydasan Samarqand. Deyman. Oh. Thank you for accepting us.
you think? What was wrong? What was wrong? I said it was not even. Ah, I was wondering that. Actually, we could go to another lake. There is also some really beautiful lakes, but they are too far from here. Like 4 hours, maybe at least for one.